Xotin! Ha! Va bay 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 bay, qizlarni qara. Oh, mana shu qizlar bilan bir shaharda kezsang, bir restoranlarga borsang yarashadi-da. Ey, mani xotinim bilan bo'lsa. Ey, Nima qilibdi xotiningizga, a? A? Men ham salonga borib o'zimga qarasam, ana u kim edi? Jennifer Lopezni damini beraman. Bitta aynalda. Yeb qo'ysang-chi. Va va va. Dadasi, shu qizlarni ko'ravermasdan biz ham bir o'zimizga qaraylik. Bilasizmi, biz Bollivud yulduzlariga o'xshaymiz o'zi. Olay! Qilishim kerak endi, ha? Ha, mayli, o'zimizga ham qarardik deylik. Pulni qayerdan olamiz, pulni? Shu yig'ib qo'ygan pulni bir o'zimizga sarflasakchi? Yaxshi fikr. Bir qaraymiz, ha, o'zimizga. Yur, ketdik. Ya, bismillah.